2 kundan beri mana shu yerda yodlamaysan. Ana qo'shni bolasini qara, 1 soatda yodlab oladi. Sani miyangga nima qilgan? Qurt tushgan. Mana miyangga qurt tushganmi? Voy, nimaga meni bolam faqat kasal bo'laveradi? Shunaqa ko'p kasal bo'lganidan, shamolli urganda, mana tomoq og'riq urganidan bolnitsaga ko'rpa to'shak qilib yotib olganmiz. Ana o'rtog'imning bolasi yaqin 2 yil kiradi. Bir marta ham shamollatib qo'ygan yo'q 2 yil ichida. Nimaga meni bolam uncha ko'p kasal bo'laverar ekan? Bolangizni urishmang, bolangiz shunchaki vitamin tanqisligi kelib chiqqan. Agarda farzandingizni organizmida yetarlicha vitaminlar bo'lmasa, tez kasal bo'lib qolishi, xotirani pasayib ketishi, bo'y o'smasligi, soch o'smasligi kelib chiqadi. Siz aytayotgan vitaminlarni qayerdan olamiz deysizmi? Voy, men sizga Koreyadan 2 xil mana shunaqangi ishonchli brendni, eng zo'r brendni shunaqangi vitaminchiklaridan olib kelib qo'yganman. Birinchisi Dr. Poy brendidan hisoblanadi. Nima vitaminlar bor? B1, B2, B6, B12, C, D, E, hamma vitaminlar bitta mana shuni ichida jamlangan. Buni ichgandan keyin farzandingiz tez kasal bo'lib qolmaydi, nimjon bo'lmaydi, sochi yaxshi o'sadi, xotirasi yaxshilanadi. Ikkinchi vitaminchigimiz bu omega 3 hisoblanadi. Omega 3 bu baliq moyi, bilasizlar, bilmagan odamning o'zi bo'lmasa kerak. Agarda siz farzandingizga har doim baliq pishirib bersangiz va u baliqni har doim yeydigan bo'lsa, bunaqangi omega 3 larni ichishiga hojat qolmaydi. Afsuski, bizning bolalarimiz har doim baliq yemaydi. O'shani hisobiga biz tashqi tarafdan organizmiga omega 3 shunaqangi kapsulada ko'rinishda bo'lgan omega 3 larni berishimiz kerak. Omega 3 nima qilib beradi? Birinchi navbatda xotirani mustahkamlab beradi. Xotira mustahkamlangandan keyin maktabdan sizga har doim 5 baho olib keladi va she'rlarni 1 soatda yodlab tashlaydi. Undan tashqari nima qilib beradi? Ko'zga juda ham zo'r, zreniyasi pasayib ketayotgan bolajonlarga olib beringlar. Omega 3 har doim ichish kerak. Zreniyasini yuqorilashtirib berishga yordam beradi. Undan tashqari bu ham xuddi shunaqa sochga, tanaga ham juda ham foydali elementlari ko'p. Kimga kerak bo'lsa, zakazlarni faqatgina Telegramdan qabul qilamiz. Soni juda ham kam. Mana shunaqangi vitaminlarni farzandingizga bersanglar, yaxshi, tez rivojlanishga yordam qilasizlar.